Qornim пиздец och qoldi. Nima yeymiz? Men ham och qoldim. Nima yemardik? Oshga bora. Yobana. Flash. Flash. Yo. Flashmisan? Ha, xuddi o'zi. Rostini aytsam, biz seni fanatlaringmiz. Meni qizim seni rasmingni xonasiga ilib qo'ygan. Bu seni qizingmi? Ketvorgan ekan. Rahmat. Rahmat. Jiddiy aytyapman. Ochig'ini aytsam, seni tezligingni ko'rib qo'yib boraman, boru. Eshitdingmi? Nimani ovozi chiqdi? Qanaqa ovoz? Yaxshi eshitmay qoldim. Ey, sen ham eshitding? Qizimga nima qilding? Menga nimadir bo'ldi. Nima? Qizimga nima qilding dedim senga. Men hech narsa qilmadim, og'ayni. Nimani aytyapsan o'zi? Yo'q, sen nimadir qilding. Ko'zimga qarab gapir. Yobbani vrot.